Xayr endi xayr, ey qadrdon kartalar. Bizlarsiz kamaymaydi pachinki сосновка lar. Bizdan rozi bo'ling, katta kichik xonalar. Sizlarni unutmaymiz, eng zo'r arojalar. Esimda ba'zi paytlar yonib baqirganimiz, Zavikka oz qolganda -40 yeganimiz. Bizlarga pana edi липовка yo катка lar. Bir tiyinga qimmat ekan o'sha zavik ramkalar. Endi talash bo'lmaydi 416lar. Sizlarni qidirmaymiz, qizil дробница lar. Endi bizni ko'rmaysiz, sekin yurar uaziklar. Sizlarga omad endi, qadrli друзья lar. Armon bo'ldi bizga kilchatli avtomatlar. Talash bo'lardi mumiyo yechganda donaterlar. Oylab yig'ilgan sandiqni alishdik maykaga, yokida alishardik летник degan tangaga. Doimo yodda tuting, ey qadrdon do'stlarim. Doimo olg'a bosing, axir yutuq sizniki. Internet ming yomon bo'lsa bo'lar, aytamiz. Paradise va Bootcamp faqat o'zbeklarniki. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da, ularda qolib ketardik ta 10 ta bint bilan zonalarda. To'plangan lotlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor Brat. Bootcamp uzra uchardi samolyotlar hammasida. Kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda. Orada qiz gapirsa hamma muloyim bo'lardi. Kim chiroyli gapirsa ham ona aybdor bo'lardi. Tan olish kerak, bu patron hech kimga yoqmas edi. Menimcha hamma bundan doim hatlab o'tar edi. Aytishim kerak, yashirmay, bu ayni haqiqat. Kimnidir sog'inganda hamma shunga kelar edi. Turib tushganda aytmasdan doim birinchi borardik. Sherik yiqilgan bo'lsa ham doim lotga shoshilardik. Esingdami do'stim Teslani olib qochganimiz? So'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz. Xayr endi lahzalar, qadrli manzaralar. Hatto bir bora o'ynalmagan ro'zalar. Endi meni so'ramang, endi meni ezmang. Afsus, meni topolmaysiz endi o'sha orada. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da, ularda qolib ketardik ta 10 ta bint bilan zonalarda. To'plangan lotlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor Brat. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da, ularda qolib ketardik ta 10 ta bint bilan zonalarda. Yodimizdan ketmas, yodimizdan ketmas. Undan qolgan xotiralar bizni tark etmas.